بسم الله الرحمن الرحيم الدرس الثالث عشر اون وچنچ درس دي. هؤلاء بولار اخوتي منين اكي اوكلارم واولئك وانا ولار استيقائي منين دوستلارم يونينجزدا انسانلار ترسا يعني كوبچليك ترسا بولار ديماقچ بولغان بولسانگيز هؤلاء ان اشلاتس انا اند اوزاقراقتا كوب انسانلار ترغان بولسا اولئك انا ولار deb ulaikani ishlatasiz. Tushunarli? Ha ulai bu yaqinga nisbatan, ulaika bu uzoqqa nisbatan. Man ulaika rijalu tivalu. Ana uzun kishilar kim? Atvalu uzunlar degani. Hum atibba'u min amrika. Ular amerikalik shifokorlardir. Man ulaika nisa'u hunna ummahatut talibati. Ana u ayollar kim? Hunna ular talabalarning onalari, talaba qizlarning onalari, aba uttullabi indal mudiri, talabalarning otalari mudirning huzurida, a ulaikan nisa'u xolatuki ya maryamu, xolatuki bo'ladi chunki maryam bu qiz bola, xolatuki qilib ishlatiladi. Ana u ayollar xolatuki sening xolalaringmi, ya maryamu ey maryam. لا هن عماتي يخولر أمالرمدر هؤلاء أطباء وأولئك مهندسون بولر شفاكرلردر وأنا ولر مهندسون مهندسلردر كينجس هؤلاء الرجال فقراء وأولئك أغنياء بوكشلر كمبغالدرلر وأنا بوكشلر أغنياء بايدرلر أولئك الطلاب ضعافٌ أنا بو طلبالر ضعافٌ زيف دلر من أولئك الرجال أنا وكشلر من كم هم وزراء أولر وزرلردر هم بو إركاكلرغ نسبتاً أولر ديانا أنا يند أيالرغ نسبتاً قنداي بولر إدي هن بولر إدي تمارينو مشغلر حول المبتدأ في كل من الجمل الآتية إلى جمع مع تغيير ما يلزمه quyida kelgan jumlalardagi har bir jumlani ichidagi mubtadoni ila jam'in jamga o'zgartirgin ma'a taghyiri ma yalzamu unga lozim bo'ladigan narsani o'zgartirishlik bilan ya'ni mubtadoni hozir misolda ko'ramiz. Xo'p, mubtado degani boshlab beruvchi degani. Misalun mana zalika rajulu mudarrisun ana u kishi mudarrisdir. Zalika bu yerda mubtado deyiladi. Nega mubtado? O'zbek tiliga shuni tarjima qilsak boshlangan narsa degani o'zi, ana endi yana ham soddaroq qilsak, boshlab beruvchi, nimani boshlab beruvchi? Gapni boshlab beruvchi. Tushunali, gapni boshlab beruvchi bo'lganidan keyin zalikani biz mubtado deymiz. Tushunali? Zalika rajulu mudarrisun. Ana u kishi mudarrisun, o'qituvchidir. Ana endi bu yerda aytayaptilarki, zalika mubtado to'g'rimi deyaptilar. Ana endi shu mubtadoni o'zgartirasan, ko'plikka deyaptilar. Zalikani ko'pligi nima? Ulaika. Xo'p, ana endi mubtadoga mos bo'ladigan rajulunni ham ko'plikka ko'paytirasan, ya'ni ko'plikka o'zgartirasan deyaptilar. Ar-rajulun ko'pligi rijalun. Ana endi kishilar bo'lgandan keyin o'qituvchilar bo'lish kerak. Demak, o'qituvchilarni ham ko'plikda beramiz. Tushunali, mana keyingisi ulaika rijalu mudarrisun. Ana bu kishilar o'qituvchilardir. Undan oldida bu kishi o'qituvchi edi. Keyingisi u ana bu kishilar o'qituvchilar bo'ldi. Mana endi birinchisini o'zimiz yechamiz. Man zalikal fata. Ana u bola kim? Ana u yigit kim? Ana endi biz ko'paytiramiz. Man ulaikal fityatu. Ana u yigitlar kimlar? Min ayna zalikal mudarrisu. Ana u o'qituvchi qayerdan? Ana endi biz ko'paytiramiz. Ya'ni ko'plikni o'zgartiramiz. Min ayna ulaikal mudarrisuna. Ana bu o'qituvchilar qayerdan? Tilkal fatatu bintut tabibi. Ana bu al-fatatu. Qiz degani bintut tabibi shifokorning qizidir. Ko'paytiramiz endi. Ko'plikni o'zgartiramiz. Tilka ulaikal fatayatu, ha? Tilkal fatatu أولئك الفتيات بنات الطبيب أنا وقزلار شفاكارنين قزلاردر
Kengiz haza talibu min İngiltere ve zalik min Fransa. Mana bu talaba Angliyadan va ana bu Fransiyadan. Ko'paytiramiz. Hazani ko'pligi nima? Ko'paytiramiz deganda 2 2 emas. Ko'pligi, ko'plikni o'zgartiramiz demoqchiman. Hazani ko'pligi ha ulai, at-talibun ko'pligi at-tullabu. Ha ulai at-tullabu min İngiltere. Bu talabalar Angliyadan va ulaika min Fransa va ana ular Fransiyadan. Xo'p. Azalikal muhandisu muslimun. Ana bu muhandis musulmonmi? Aulaikal muhandisuna muslimuna bo'ladi. Ana bu muhandislar musulmonlarmi? Tushunali, xullas bu yerda har bitta so'zni ko'plikka o'zgartirib qo'ygin deyaptilar. Qisqacha sodda qilib aytsak. Kengisi hazihil mar'atu mumarridatun va tilka tabibatun. Ko'paytiramiz. Ko'plikni o'zgartiramiz. Haula innisa'u mumarridatun va ulaika tabibatun. Ana va ayollar hamshiralardir va ana bu shifokorlardir. Bo'ladi. Mumarridatun bu hamshira degani. Mumarridatun bo'lsa hamshiralar bo'ladi. Kengisi man hazal waladut tawilu. Ana bu uzun bola. Bu ekan. Haza bu uzun bola man kim? Man haula'il auladut tiwalu bo'ladi. Hazan ko'pligi haula'i. Al waladun ko'pligi al auladu. At tawilun ko'pligi at tiwalu. Shunda man haula'il auladut tiwalu. Ana uzun bolalar kim? Kengisi tilkal fatatu sagiratu ukhtu Hamidin. Ana u kichikina qiz Hamidning singlisi. Ko'plikni o'zgartiramiz. Ulaika al-fatayatu as-saghiratu akhawatu Hamidin. Bo'ladi. Ana bu kichkina qizlar Hamidning singillaridir. Kengisi tilka al-mar'atu ummu at-talibati. Ana bu ayol talabaning onasi. Ulaika an-nisa'u. Ana bu ayollar ummuha talibati bo'ladi. Ana bu ayonlar talaba qizlarning onalari. Oxirgisi zalikar rajulu alimun kabirun min al-mamlakati al-arabiyyati as-saudiyyati. Ana u kishi Saudiya Arabiston mamlakatidagi katta olimdir. Ana endi ko'plikni o'zgartiramiz. Ulaikar rijalu ulama'u kibarun min al-mamlakati al-arabiyyati as-saudiyyati bo'ladi. Ana bu kishilar Saudiya Arabiston mamlakatidagi katta olimlardir. Tushunali? Ulaika ar-rijalu ulama'u kibarun min al-mamlakati al-arabiyyati as-saudiyyati bo'ladi. Keyingi mashq. Ashir ila al-asma'i al-atiyati bi ismin ulimiz. Bismi isharatin lil ba'idi zalika tilka ulaika. Quyidagi kelgan ismlarga deyaptilar. Lil ba'idi uzoq bo'lgan uchun, ya'ni uzoqlik uchun bo'lgan ismi ishoralar bilan ishora qil deyaptilar. Zalika tilka ulaika. Zalika ana bu muzakkar, tilka bu ham ana bu muannas, ulaika bu zalika tilkani ko'pligi muzakkarga ham muannasga ham bir xil ketaveradi. Talibun talaba bola. Muzakkar. Demak, zalika talibun. Ana bu talaba. Tujjarun tijoratchilar. Demak, ko'pligini olib kelamiz. Ulaika tujjarun. Ana ular tijoratchilardir. Kengisi mudarrisatun. O'qituvchi ayollar. Ko'plikda. Ulaika mudarrisatun. Ana ular o'qituvchi ayollardir. Tabibatun jadidatun. Yangi shifokor. Demak, tilka qilamiz, chunki tabibatunda oxirida toy marbuta bor. Bu muannaslik alomati. Demak, tilka muannas. Muannas bu jinskiy rod. Muzakkar bu murskoy rod. Tilka tabibatun jadidatun ana u yangi shifokor ayol. Ummahatut talibati talabalarning onalari. Demak, ulaika ummahatut talibati bo'ladi. Ana ular talaba qizlarning onalari. Aba'ut tullabi. Demak, aba'u otalar degan. At-tullabi bu talabalarning otalari, talaba yigitlarning, bolalarning.
Demek ulaike abaut tullabi. Ana ular talabalarning otalaridir. Fallahun dehqon, birlik. Zalika fallahun, ana u dehqon. Ummu Muhammadin, Muhammadning onasi. Ona bu muannas. Demek tilka ummu Muhammadin, ana u Muhammadning onasi. Bu uzoqqa, zalika tilka ulaika bu uzoqqa dalolat qiladi bu ko'rsatish ismlari. Ism ishoratin deyiladi. Buni o'zbekchaga tarjima qilsak, ko'rsatish ismi. Zalika ana va tilka ana va ulaika ana ular ko'rsatyapsiz. Shuning uchun buni ko'rsatish ismi deb nomlanadi. Xo'p, ummu Muhammadinni tushundik-a? Tilka ummu Muhammadin, ana va Muhammadning onasi. Sodiqi, mening do'stim. Bu muzakkar. Demak, zalika sodiqi, ana va mening do'stim. Akhawati, mening opa singillarim. Demak, nima qilamiz? Tilkani ishlatsak ham bo'ladi, ulaikani ham ishlatsak bo'ladi. Xo'p, ulaika akhawati, ana ular mening opa singillarim. Xo'p, ikhwati, aka ukalarim. Demak, ulaika ikhwati, ana ular mening aka ukalarim, inalarim. Kengiz, hati jam'al kalimatil atiyati. Quyidagi so'zlarning ko'pligini bizga keltir deyaptilar. Ummun, ona, ko'pligi ummahatun, onalar. Abun, ota, ko'pligi abaun, otalar. Imro'atun, ayol, ko'pligi nisaun, ayollar. Ammatun, amma, ko'pligi ammatun, ammalar. Da'ifun, kuchsiz. Di'afun, kuchsizlar. Vazirun, vazir. Uzara'u, vazirlar. Ismun, ism. Asma'un, isimlar. Iqra va kutub, o'qigin va yozgin. Astiqa'u, do'stlar. Ag'niya'u, boylar. Aqviya'u, kuchlilar. Atibba'u, shifokorlar. Fuqara'u, kambag'allar. Zumala'u, sinfdoshlar. Vuzara'u, vazirlar. Ulama'u, olimlar. Ha, bu yerda ahamiyat beradigan joyimiz oxirida tanvin yo'q. Esda qola, esimizda qolsin. Mana shu ismlarning oxiriga tanvinni qo'ymaymiz. Garchi alif lom kirsa ham, kirmasa ham. Tushunali? Kirsa endi u tabiiy hol, shundoq ham tanvin bo'lmaydi. Kirmagan holatda ham astiqo'u, astiqo'un qilib o'qimaymiz. Astiqo'u qilib o'qiymiz. Yoki astiqo'a bo'lishi mumkin. Asosiysi bu ismlar tanvin olmaydi. Tanvin qo'yib o'tilmaylik tag'im astiqo'un qilib. Keyingisi asmaul ishorati lil ba'id uzoqqa dalolat qiluvchi ismi ishoralar, ko'rsatish ismlari. Al mufradu birlik, al jam'u ko'plik. Xo'p, al muzakkaru bu erkak. Musqurut zalika talibun ana u talaba yigit. Ulaika tullabun ana u talabalar, talaba yigitlar. Al muannasu degani bu jinski rota ayollarga nisbatan. Tilka talibatun anahu talaba qiz. Agar talibun bo'lganda edi zalikani ishlatar edik. Ana endi talaba qiz bo'lgani uchun tilkani ishlatdik. Tushunali? Zalika bu muzakkar, tilka bu muannas, lekin ulaika muzakkarga ham muannasga ham bir xil ketaveradi. Xo'p, ulaika talibatun anahular talaba qizlardir. Muhammadun zahaba, Muhammad ketdi. Zahaba bitta kishi ketdi degani. Esimizda qolsin, xo'pmi? Muhammadun va Hamidun va Aliyun zahabu, Muhammad va Hamid va Ali ketdilar. Zahabu eslab qolamiz. Ko'plikka nisbatan zahabu ketdilar bo'ladi. Va bu muzakkarga nisbatan Muhammad va Hamid va Ali uchchalovi ketdilar. Mana zahabu eslab qolamiz. Bu juda ham kerak. Maryamu zahabat, Maryam ketdi mana. Ayol kishiga nisbatan zahabat ekan, erkak kishiga nisbatan Muhammadunda zahaba ekan. Demak, zahabat ketdi. Masalan, katabat yozdi, daholat kirdi, hafizot yodladi, fahimat tushundi. Qolgan fe'llarni ham shunga moslashtirib ketaveramiz. Keyingisi Maryam va Aminatu va Fatimatu zahabana. Maryam va Amina va Fatima zahabna ketdilar. Demak, bu zahabana bu ayol larga nisbatan ko'plikka dalolat qiladi. Zahabna ketdilar. Erkaklarga zahabu ketdilar bo'ladi. Tushunali? Zahabna bu muannaslarga nisbatan ishlatiladi. Zahabu bu muzakkarlarga nisbatan ishlatiladi. Al-kalimatul jadidatu yangi so'zlar. Da'ifun. Da'ifun aynni isi bilan. Zaif. Ummun. Da'ifunni ko'pligi mana di'afun zaiflar. Ummun ona, ummahatun onalar.
abun ota aba un otalar qilib birinchi ani cho'zamiz to'lqin bo'lgani uchun aba un otalar doifatun bu ayol kishiga nisbatan zaif zaifa qaviyun bu doifun bilan doifatun ham bir jami diafun keladi deyaptilar lekin doifatunda doifatun ham qilib keltirsak bo'ladi qaviyun kuchli aqviya u kuchlilar alimun olim ulama u olimlar vallohu a'lamu bis-savob.